illahi rohmanir rohim iot kitoblaridan bugun yigirmanchi mart ikki ming yigirmanchi yil uch yuz ellik to'rtinchi fasl al jazou bil mirsod jazo pistirmadaligi haqida nima degani bu jazo pistirmada ya'ni odam jazo bo'ldi kelmaydi deb o'ylagan vaqti keladi xuddiki masalan haligi qush qopqonga tushishida qarasangiz bitta yeydi ikkita yeydi uchta yeydi donni ha hatushmasam kerak deganda keyin tushadiku xuddi shunga o'xshab jazoda ham odam bir martada ikki martada uch martada emas bir necha martada olloh oxiri insonni qopqonga tushiradi shunaqa shuning uchun ham haligi umar roziyallohu anhudan kelgan bir rivoyatda o'g'rini ushlab olganlar o'g'ri birinchi marta qilishim qo'yibyuoring boshqa qilmayman degan paytda yolg'on aytyapsan olloh bitta jinoyatda ushlashdan karamli zot deganlar hech qachon olloh odamni bitta jinoyatida jazolamaydi qayta qayta qilaveradi qilaveradi keyin qo'lga tushadi odam shunga o'xshab al jaza bil jazo degani ham shu mavzuda bilginki jazo pistirmada yaxshilik bo'lsa ham yomonlik ya bo'lsa ham ya'ni masalan yaxshilikni ham qilasiz qilasiz bir kun oldingizdan chiqadi mukofoti yomonlikni ham qilasiz qilasiz bir kun shuni ham balosi oldingizdan chiqadi keyin shuning uchun ham odamlarni aldanishliklaridan biri gunohkor odam o'ylaydiki gunoh qiladi qiladi qarasa jazo kelmayapti ha kechirib yuborildim shekilli deb o'ylaydi ya'ni gunohinida jazo kelmayapti deb o'ylaydi ehtimol jazo bir muddat keyin kelishi mumkin shuning uchun ham kim kamdan kam holda gunoh qilsin najot topib ketishligi qiyin illoki albatta o'sha gunohiga muqobil jazo ko'radi ya'ni odatda shuning uchun ham olloh jalla aytgan kim bir yomonlik qilsa jazolanadi degan ya'ni bu degani unutib yubormanglar deganida qilgan yomonliklaringni o'tib ketdi deb bo'ldi deb mana odam alayhissalomni qarang bitta lu'qni yeb qo'yyaptilar u kishiga shuni ortidan nimalar kelganligini bildinglar mana jannatdan tushdilar er xotin ayrildilar mana vahb ibn munabbihdan tobin bu kishi o'sha kishidan kelgan bir rivoyatda aytgan ekanlar shu kishi alloh taolo odam alayhissalomga ke aytgan ekan shu mivani yeb qo'yganlarida ey odam men seni o'z nafsim uchun tanlamaganmidim o'z diyorimga seni turgizmadimmi senga maloyikalarimni sajda qildirmadimmi sen bo'lsa meni amrimga osiylik qilding ahdimni ya'ni menga bergan va'dangni unutding va izzatimga qasamki agarda yerni hammasini senga o'xshagan odamlar bilan to'ldirsam ular ibodat qilsalar tunu kun tasbeh aytsalarda keyin menga lekin osiylik qilsalar ularni hammasini o'sha osiylar manziliga tushirardim degan ya'ni ayamasdim deganida bu bitta senga unday qilayotganim yo'q degani kim bo'lsa ham tasavvur qilingki yer to'la odamlar ana shunaqangi qilib namozlar o'qib tasbihlar aytib zikrlar qilsa ham lekin ollohga osiy bo'lsa olloh aytyaptiki osiylar manzilatiga tushirardim uni deyapti shunda jabrol alayhissalom odam alayhissalomning boshlaridan tojlarini sug'urib olgan ekanlar mikoyil bo'lsa peshonalaridan dur ya'ni iklil degani peshonaga aylantirib o'ralinadigan toj bo'ladiku shuni iklil deyiladi shuni e, jabroil odam alayhissalomning peshonalaridan sug'urib olgan ekanlar va odam alayhissalomni shundoq peshonalaridan tortib jannatdan tushirilgan ekanlar ya'ni jannatda yurgan paytlarida odam alayhissalom peshonalarida toj shunaqa kiyib yurganlarda jannat kiyimi bilan u kishini hozir jannatdan olib tushirish paytida mana shu narsalari sug'urib olinyapti u kishidan ya'ni odam alayhissalom shundan keyin hindiston tog'larida uch yuz yil yig'lagan ekanlar ko'z yoshlari tog'lar vodiylarida oqqan o'sha ko'z yoshlardan ana shu xushbo'ylik daraxtlari o'sib chiqqan deyilgan ekan endi bular rivoyatlar lekin odam alayhissalom aslida haqiqatdan ham hindistonga tushirilganliklari rost bu kelgan o'tgan kitoblarda kitoblarda endi mana ko'z yoshlaridan daraxtlar o'sib chiqqan degani juda bir mubolag'a yo'q lekin nima bo'lganda ham juda ko'p yig'laganlar rostdan ham juda ko'p ayriliqda yurganlar qizig'i o'sha hindistonga odam alayhissalom tushib shu uchun ham ana shu yig'lab yurganliklaridan qarasangiz hindlar taqdiri ana shunaqa bo'lib qolgan man kinolarni qarasangiz qachon bo'lsa bitta yigit yig'lab yuradi qizni orqasidan quvlab rostdan mana shunaqa bo'lib qolgan kinolarni qarasangiz ya'ni keyin ularni kinolarida qarasangiz ana shunaqangi xushbo'yliklar tutatib yotishadi bir narsalarni rang barang narsalar surib yotishadi bir birlariga qarasangiz mana o'sha şey odam alayhissalom shu yerga tushganlarda shuning uchun ham o'sha yer xuddiki haligi e, muhabbatni kuylaydigan küyü, küyü, joyday bo'lib qolgan o'shaga tushganlarda odam alayhissalom havvo bo'lsa bu makka yerlariga tushgan deyilgan saudiya yerlariga makka emas aynan saudiya yerlariga ikkalari keyin ayriliqda uch yuz yillab yurganlar xuddi shunday endi buni aytmoqchi bo'lganlari maqsadlari mana gunoh qilgandan jazolanadi odam hattoki olloh o'z qo'li bilan yaratgan shu odam bo'lsa yaram mana bu kishi ham jazolangan hattoki shuning uchun odam gunohga yengil qaramasligi kerak mana davud alayhissalom bir nazar solganlarda u kishiga shu nazarlari ortidan itob vojib bo'lgan va doim yig'laganlar hattoki u kishining ko'z yoshlaridan o'tlar o'sib chiqqan bu gapi ham lekin bu kishini to'g'ri emas qiziq aytdik bu biz fitna davud alayhissalomga olloh imtihon qilgani bor lekin yahudiylar to'qigan bunda ba'zi masalalarda o'sha imtihon nimaligida davud alayhissalom bitta ayolga qaragan ekanlar keyin yaxshi ko'rib qolgan ekanlar keyin uni erini jihodga jo'natib yuborgan ekanlar birinchi safda jang qilsin deb keyin uni xotiniga bo'lsa uylanib olgan ekanlar o'zlari degan o'sha fitnalarni keltirishganda bu yolg'on aslia davdud da alayhissalom haqida lekin alloh imtihon qilgani bor u kishini ho'p bu imtihonni nimaligini qissalar darsida de o'tdik uni qanaqaligini ya'ni haligi oldilariga ikkita odam talashgan bo'lib kelganku mehrobdan oshib tushib o'sha qissa u imtihonlari u kishini deyilgan xuddi shunday sulaymon alayhissalom ham bir odamlar u kishini oldiga talashib kelishgan sulaymon alayhissalomni xohishlari ikkita talashgan odamni biriga moyil bo'lgan shunda bittasiga moyil bo'lib qo'yganliklari uchun jazolanganlar odamlarni ko'zlarida o'zgarib qolganlar ya'ni odamlar u kishiga nisbatan yomon muomala qilib qolganda sulaymon alayhissalomga nisbatan odamlarga u kishi sulaymon alayhissalom menga ovqat beringlar desalar hech kim ovqat bermaskan u kishiga ya'ni xizmatkorlari aytganini qilmay qo'ygan demoqchi bu narsa ham endi o'sha isroilklardan kelgan gaplar muhimi ibn ibuerda aytmoqchi bo'lganlari bitta insonni haligi xatosi unga kim qancha jazolarni olib keladi ya'ni endi mana yaqub alayhissalomni qarang aytilganki u kishi bitta buzovchani sigirni oldida so'ygan ekan ko'zini o'ngida ana shunga jazolanib yusufdan ayrilgan ekan o'zlari ham halgi buzovchani ham onasini oldida so'ydiku ana shuning uchun u kishini o'zlari ham ko'z o'ngida yo'q bo'lib qoldida bolasi mana yani, yusuf alayhissalom shunaqa qilib jazolangan ekan deyilgan ya'ni, yani. ammo endi yusuf alayhissalomni qarang bitta xohish bilan ushlandi u kishi endi bu ham o'sha ikki ik ik xil tafsirni biriga ko'rada ya'ni bihi va hamma haligia deyilganu yani, yusufga ayol intildi yusuf ham unga intildi deganda o'sha intilish bu yerda qilaman deb intilish bo'lmagan hali ham endi nafsda odam xohlaydiku baribir masalan o'shanaqangi intilish o'shani deb u kishi jazolanganlar ya'ni qamoqqa tushdilar boshqa bo'ldilar deyilgan va shuning uchun qarang mana jazolanganliklarini sababi har bir u kishini akalarida o'n ikkitadan bola bo'lsa yusuf alayhissalomda o'sha intilish sababdan jazolanib u kishida bitta bola kam bo'lgan o'n bitta bola bo'lgan yusu alayhissalomda yusuf alayhisalomi yani qolgan hamma aka ukalarida o'n ikkitdan bola bo'lgan ekanda yusuf alayhisalomda bo'lsa o'n bitta bola bo'lgan ekan nimaga endi yusuf alayhissalomga kam bo'lib qoldi yusuf alayhissalom chunki o'sha yerda bir marta ham qilib qo'ydilar ham nima degani ko'ngildan shunday de o'tishligi o'sha tuyg'uni ya'ni buni men aytmayapman mijoz aytyapti buni e'tiroz bildiradigan ulamolar bor albatta u yusuf alayhissalomga ta'na bo'lmaydi u aksincha fazilat bo'ladi degan endi savol tug'iladiki ha yusuf alayhissalom bir intilib qo'yganlariga jazo bo'libdi akalar undan battar ish qildiku u kishini quduqqa otib nimaga ularga jazo bo'lmadi desa chunki biladigan bilan bilmaydigan barobar bo'ladimi ha akalar bilmaydi johil yusuf alayhissalomni martabasida shu oddiy ish akalarini martabasidagi haligi odamni bir quduqqa otib yuborib o'ldiga chiqarib tuhmat qilishdanda og'ir bo'lgan deyilgan chunki u kishini martabasiga bu to'g'ri kelmasdi degan gaplarni de gapirishadi de ya'ni endi ayub alayhissalomni qarasangiz masalan u kishi bir zolim podshohga inkor qilishda nuqsonga yo'l qo'ygan ekan nega desa chunki o'sha zolim podshoh tomonda o'zlarini otlari o'tlab yurgan bo'lgan ekan agar hozir unga inkor qilsam otlarini olib qo'yadi de, degan ekanlarda de, a keyin shundan imtihonlanganlar haligi kasal bo'lib yotganlar deyilganu ayub alayhissalom endi bu ham isroyatlar saddqukaa tasdiqlanmaydi ham yolg'on ham deyilmaydi shunaqa gaplar bor nima uchun u kishi shunchalik kasal bo'lib ketgan degan narsada xullas aytmoqchi bo'layotganliklari jazo ana shunaqa keladi odamzodga baribir ammo endi yunus alayhissalomni qarang mana qavmini ichidan ollohni iznisiz chiqib ketdilar baliq yutib yubordimi bu kishi endi rost mana bo'lgan narsa bu bo. demak jazo rostdan borda hozir o'sha yuqoridagi qissalarni ba'zilar oldi qochdi gap bo'lsa ham keltiraverganlilarini sababi chunki masalan olloh ko'rsatganda rostdan ham payg'ambarlarni ham ayamagan agar xato qilsa gunoh qilsa payg'ambarlarni ham ayamagan ana shu uchun ham bu qissalarni ho armiyo degan bir payg'ambar bo'lgan deyishgan o'sha payg'ambarga olloh vahiy qilgan ekan seni qavming amirni tark etdilar ya'ni din ishini men shu din ishi bilan ularni ota bobolarini izzat ikromlik qilgandim izzatimga qasamki men ularga endi shu dinni tark qilganlari uchun shunday lashkarlarni jo'nataman ularni yig'isig'isiga rahm qilmaydigan lashkarlarni ustiga jo'nataman degan shunda o'sha payg'ambar armiyo degan payg'ambar ey robbim ular axir sening haliling ibrohimni bolalariku ya'ni bani isroilda va sening sofiying tanlagan zoting ya'ni musoni ummatiku bular va payg'ambaring dovudni qavmiku bular deb ollohga yolvorgan ekan o'sha armiyo payg'ambari shunda olloh azjalla o'sha payg'ambarga vahiy qilgan ekanda aytgan ekanki men ibrohim muso dovudni ikrom qilgan bo'lsam menga itoat qilganlari uchun ikrom qilganman agar ular ham menga osiy bo'lganda edi ularni ham kerak bo'lsa osiylar manzilatiga tushirgan bo'lardim degan ekan bu narsa ham bir o'tgan ummatlardan kelgan afsona bo'lsada lekin mana shuni tasdig'ini biz masalan o'zimizni ummat tarixida ko'rdik va ko'ryapmiz ham mana mug'ul millatini alloh Allah, taolo musulmonlar ustiga jo'natib yubordimi qirg'in barot qilib ketdi yig'is ig'isiga qaramay hech kimni mo'g'ul millati ana shu mo'g'ul millati qirib yuborgan musulmonlar ham sahoba tobinlarni bu avlod ajdodlari edi yani, avlodlari edi o'shalarni bir zurriyotlari edi demak u ota bobosi ularni sahoba bo'lgani tobin bo'lgani foyda qilmay qoldi va mana hozirgi yahudiylar ham tarix mobaynida qancha qirg'in barot bo'lib kelyapti o'shalar rostdan ham musoni va iso alayhissalom yoki boshqa payg'ambarlarni qarindoshlari yoki nasli lekin olloh u payg'ambarlarni ikrom qilgan bo'lsa ular ollohga itoat qilgani uchun ikrom qilgan agar osiy bo'lishsa ularni ham kerak bo'lsa shu holga tushirardik degan buni dalili qur'onda degan agar o'sha payg'ambarlar ham shirk keltirishganda ularni qilgan ishlari ham hat bo'lib ketadi degan hattoki payg'ambarlarda ham buni biz odamlar mana qalov tushunib olish kerak biznikilar bobom buxoriy bobom termiziy deb aldanib yuradi agar u bobosidek izzat ikromga ega bo'lmoqchi bo'lsa mana bobosidek itoat qilishligi kerak ba'zi obidlar bir go'zal shaxsga nazar soldi shunda shayx unga qarab aytgan ekan nimaga bunaqa nazar solyapsan degan ya'ni haligi shahvat bilan nazar solganda bitta begona odamga erkakka hali bu buni avvallari ham o'tgandiku hali shuni jazosini tortasan sen deyishgan shu odam o'sha erkak yigitchaga yigitcha bo'lgan deyilgan hali soqol chiqmagan yigit oppoqqina yigit bo'lganda shu yigitga shahvat bilan qaragani uchun qirq yildan keyin qur'onni unutib qo'ygan buni o'sha odamni o'zi aytib bergan bir necha marta o'tdik mana jallo degan odam bo'lgan u demak mana jazo keladi na shunaqa va yana boshqa bitta odamdan keladi aytgan ekan men bir shaxsni tishi tushib qolganini ayblagandim hamma tishlarim to'kilib ketdi o'zimni borib borib degan rostdan bu narsada hadis ham bor kim birodarni bir narsada ayblasa o'zi ham o'shani qilmaguncha o'lmaydi bir ilohiy qonun kim bitta odamni bir narsada aybladimi o'zi ham o'shani qilmaguncha o'lmaydi mana bugungi kunda ko'ryapmizku bitta odamni qur'on o'qishini ustidan kulib o'zi hammaga qur'on o'qishi ustidan kulingan bo'lib qoldi bitta odamni lug'atidan ayb topaman deb odamlar uni hamma lug'atidan ayb topib uni arab iborasidan ayb topib ustidan kuladiganga aylanib qoldi bu bir ilohiy qonun bu bitta sarob mullasigagina kelmaydi hamma buni o'ziga tahlil qilishligi kerak kim bitta odamni bir narsasini ustidan kulsa o'zi ham o'shanaqa bo'lib qolmagancha o'lmaydi va bir halolmas ayolga qaragandim meni xotinimga meni istamaydigan kishilar qaray boshladi degan ya'ni bittani xotiniga qarasam bittasi menikiga qarayapti deganda haligi odamlarda karikaturalar chiqib ketdiyu bunday chizib qo'yishibdi bittasi devordan bunday mo'ralab qo'shnisinikiga qarayapti unikiga bo'lsa orqadan boshqa bittasi mo'ralab qarab o'tiribdi xuddi shu narsada mana kim birovnikiga qarasa o'zinikiga ham qaraladi ana shunaqa bir ollohni bir jazosi bu yani va ba'zi otasiga oq bo'lgan odamlar otasini urgan ekan keyin otasini urib urib bir joygacha sudrab olib borgan ekan otasini shunda otasi o'g'liga qarab aytgan ekan bo'ldi shu yerda to'xta chunki men ham otamni shu yeygacha sudrab olib kelgandim degan ekan jazo xuddi shu joygacha boryapti yani, deganda mi? mana men ham otamni xuddi shu joygacha urib sudrab olib kelganman deyapti bo'ldi u yogga urma meni deyapti jazoyimni oldim demoqchi bo'lyapti ya'ni shuning ha, uchun ham aytamizu bunday bir qarashda mazlumdek ko'rinayotgan odam aslida bunday tagini bilsangiz mazlum emas bo'ladi u aytamizu bugun bunday qarasangiz rahmisi keladi ba'zi kampirchalarni qizlari urib tepib sudrab yuribdi ko'chalarda qarasangiz agar shunday tagini surishtirsangiz o'sha kampirchalar ham yoshligida xuddiki o'sha qizni o'zidek bo'lgan bo'ladi bir yo bir shunaqangi bir buzuq ayol bo'lgan bo'ladi yoki shunaqangi bir ota onasini qarg'ishini olgan bo'ladi ana shunaqa oqibatga uchraydi keyin ibn i aytadilar bir odamni men iflosligi bilan aybladim iflosligi degani bankrot bo'lib qolgan ya'ni haligi ishi orqaga ketib bankrot bo'lib qolgan o'zim ham keyin bankrot bo'lib qoldim degan bunaqangi misollar gapirsangiz ko'p yani eng men eshitgan narsalarni ajoyibotlaridan biri vazir ibn juhayr degan odam an nizom deb yoki an annazzom deb nomlanadi shu odam laqablangan bu odam muxtafiy degan e, amirni vaziri bo'lgan ya'ni xullas shu odam muxtafiy degan amir yuqoridagi vazirga ibn juhayrga g'azab qilgan ekan bir bu. va buyurgan ekan undan o'n ming dinor olinglar jarima deganda jahli chiqib ketib xalifa vazirni vazirga shtraf solyapti o'n ming dinor olinglar bundan degan keyin o'sha <usah> vazirni oldiga ahli oilasi mahzun bo'lib kelib aytishgan ekanki eh siz qayerdan topardingiz endi o'n ming dinorni xalifa sizga jarima solib qo'ydi desa u aytgan ekanki mendan o'n ming dinor ham besh ming dinor ham to'rt ming dinor ham olishmaydi ko'rasan degan shunda haligi ahli ajablanib qayerdan bunday deyapsiz axir xalifa aytib o'tiribdi o'n ming dinor olinadi sizdan deb siz nimaga ishonib aytyapsiz besh ming ham to'rt ming ham olinmaydi deb desa haligi ibn juhayr vazir aytgan ekanki chunki men bitta odamga zulm qilganman zulm yo'li bilan unga uch mingni ilzom qilganman bo'yniga qo'yganman tuhmat qilib ya'ni uch ming dinor berasan deb mendan o'shandan ko'p olinmaydi deyapti qaran bilgan ekanda bittaga uch ming dinor nohaq ustiga jarima qo'ygani uchun vazir vazirga endi podshoh o'n ming qilib qo'yyapti vazir aytyaptiki menga uch mingga tushadi hozir ko'rasan deyapti o'n mingga bormaydi deyapti keyin o'sha vazir rostdan ham uch mingini bergandan keyin xalifa qo'l qo'yib qolganini kechib yubordim degan ekan qarang mana uch ming birovga u zulm qilgan uch minggina ketdida undan mana endi bu ollohni rahmati aslida undan ham ko'p ketib qoladi gohida lekin endi bular baribir ollohni taniganda mana bilyapti qayerdan o'zi zulm qilib qo'ygan qayerdan unga jazo kelyapti shuning uchun ham olloh unga bir rahm qilgan endi men sizlarga o'zimdan aytib beraman mana menga nimaiki ofat kelsa bir g'am keladimi ko'ngil siqilishlik keladimi albatta men o'zim bilgan xatoyim uchun kelgan bo'ladi hattoki men aytishim mumkinki mana shu jazo mana palon ish uchun keldi ham deya olaman deyapti shu yani darajada biladida qayerdan kelyapti unga jazo mana shu jazo qaysi ishidan kelyapti unga ana shu darajada aytib bera olaman deyapti gohida keyinchalik uni talil qila olaman ya'ni keyinchalik bilaman ha mana bu ishim jazosi mana bu bo'lgan ekan deb keyin bilaman gohida deyaptimana keyin jazosini ko'raman shuning uchun ham inson gunohini jazosini kutib turishligi kerak gunoh qildingmi kutaver undan salomat qoladigan odam kam ya'ni gunoh qilgandan keyin jazodan qutulib qolish yo'q albatta jazo keladi bu ollohni rahmati mo'minga chunki bo'lasam oxiratga kelish kerak bu ikki dunyoni birida albatta odam jazolanishi kerakda gunoh yerda qolib ketmaydi hech qachon yo dunyoda jazolanishi kerak yoki oxiratda jazolanishlik kerak olloh mo'minga rahmt qiladida dunyoda jazolaydi uni shuning uchun ham odam tavbaga harakat qilishi kerak hadisda keladi min bi şeyin, min shayin shayin asrau bi hasanatin hadisatin li zambin qadimin biror narsa biror narsaga yetib olishi tez emas yangi hasanot eski gunohga yetib olishidek ya'ni bundan maqsad yeah. hasanotni yangilavering eski tusga qolib ketgan gunohlaringizni ham quvlab orqasidan ushlaydi o'sha gunohlarni to'sib qoladi ya'ni jazosini o'zi mana mag'firat qil deyiladiyu nima degani mag'firat qil degani o'sha kelishlik tayin bo'lgan jazodan meni qutqarib qol degani ya'ni keladi jazo faqat sizga tegmaydi masalan bosh kiyimni mig'far deyiladi kaskani odamda mana kaska bo'lsa o'q boshiga kelib tegadi lekin o'ldirmaydi to'g'rimi tikih kirib ketmaydi miyasini mag'firat degani ham ana shu mig'far shundan olingan ya'ni kaska odamga gunohni jazosi keladi lekin uni haligi halok qiladigan qilib kelmaydi jazosi odamni yana olloh qutqarib qoladi demak inson tavba qilsa tavba qilgani bilan baribir ushlanishidan qo'rqib turish kerak tavba qilsangiz bo'ldi kelmaydi deb o'ylamang keladi baribir faqat qo'rqib turishingiz kerak shuning uchun ham uni kutib o'tirishingiz kerak alloh taolo mana payg'ambar alayhissalomlarni hammasini gunohlarini kechirib qo'ygan lekin shunday bo'lishiga qaramay shafoat hadisda keladi qarang odam alayhissalomni oldiga shafoat so'rab borsa men o'zimni gunohim bor deydi demak hattoki kechirib qo'ygan bo'lsa ham qo'rqib turadi d kechirib qo'ydim deb hali hech kimga kafolat bergani yo'q odamlarga olloh odamlar nimaga qo'rqmaydi endi kechirib qo'ydim deyilgan od odamlar qo'rqyapti odam alayhissalom va ibrohim muso alayhissalom ham xuddi shunday gunohim deydi ular ham endi kimdir aytsaki ollohni mana bu so'zida yani kim bir yomonlik qilsa albatta jazolanadi deganda bu bir xabar bo'lyapti ya'ni olloh xabar qilyaptida kim gunoh qilsa jazolanadi degan bir xabar beryapti xabar taqozo qiladiki biror gunohni olloh kechirmaydimi endi xabar masalan mansub bo'lmaydiku ya'ni bekor qilinmaydi nima gunoh bo'lsa jazo kelaveradimi yani biz masalan tavbasi qabul bo'lgan odamlarni bilamizku ba'zi odamlarni xatolarini olloh kechirib yuborishligini bilamiz endi qanday bu oyat bilan unaqangi narsalarni jamlaymiz desa ikki ko'rinishdan jamlaymiz birinchisi bu yuqorida kim bir gunoh qilsa jazolanadi deganda de, şey o'sha gunohida qaysarlik bilan tavba qilmay o'lib qolgan odam do'zaxda jazolanadi agar olloh kechirmasa degan shunaqa ma'no bor chunki tavba qilsa tavba uni oldingi ishlarini kesib yuborardi kim gunoh qilsa jazolanadi degani de, nima tavba qilmay o'lib qolsa demak yoki tavba qilmay yuraversa yani mana shunaqa ma'no birinchisi deyapti de, ikkinchisi mutloqligicha olamiz degan so'z ham bor ya'ni kim gunoh qildimi jazolanadi men shu so'zni ixtiyor qilaman deyapti ya'ni kim gunoh qilsa rostdan jazolanadi bunga ham naqliy ham aqliy ya'ni ma'no e'tiboridan dalillar keltiraman ammo naqliy dalil ya'ni qur'on sunnatdan dalil mana shu oyat tushganda abubakr aytganlar yo rasululloh hamma qilgan amalimizga jazolanaveramizmi shunda rasululloh salllohu alayhi vasallam aytgan ekanlarki kasal bo'lmaysanmi ey abbakr deganlar mahzum bo'lmaysanmi qilmaysanmi deganlar senga ki bir qiyinchiliklar yetmaydimi deganlar ana shu sizlar jazolanayotgan narsa deganlar demak oyat umumiyligicha hattoki tavba qilsa ham hattoki alloh kechirib yuborsa ham odam gunohiga jazolanadi u jazolanish qanaqa bo'lar ekan mana rasululloh asululoh alayhi asallam hozir aytayotganlidek kasal bo'lasiz siqilasiz o'zi bilmaysiz nimadan siqilyapsiz bir ofat yetadi sizga bir musibat ya'ni muammo yani, ana o'shalar jazo bo'ladi odamga yani. ammo bu dalil jihatdanma endi ma'naviy jihatdan ya'ni aql jihatdan qarasak mo'min odam tavba qilsa nadomat qilsa uning o'sha gunohiga afsus chekishligi hamma vaqt u hamma uqubatdan katta o'zi unga ana shu jazo unga ya'ni gunoh qilgandan keyin odam siqilib yuradiku tabiiy ollohdan uyalgandan ham siqiladi hech narsa balo kelmasa ham ana shu ham o'zi jazo unga deyapti demak oyat umumiyligicha qoladi j shuni ixtiyor qilyapti u tavba qilgan tavba qilmaganidan qat'iy nazar inson gunoh qildimi jazolanadi rostdan ham o'sha rojihi shu o'zi aql e'tibordan ham naql e'tibordan ham shuning uchun ham jazo achchiqligi jazo doimiyligini bilib turib keyin shu masiyat lazzatini ustun ko'rgan bir lahzalik masiyat lazzatini ustun ko'rgan odamning holiga vayl bo'lsin ya'ni tushundiku demak odam mana deyapti jazo tayin qandqay qilib endi odam bir lahzalik masiyatni ustun ko'radi o'sha jazoni evaziga xullas bu mavzu ahamiyatli mavzu shuning uchun mana degandilar jazo demak pistirmada yaxshilik qilsangiz yaxshilikni mukofoti yomonlik qilsangiz yomonlikni jazosi hech u yo'qolib ketmaydi ya'ni hattoki odam tavba qilsa ham shuning uchun ham haligi gunoh qilib keyin tavba qilaman degan odam mana shu jihatni o'ylashi kerak hech bo'lmaganda gunoh qilib tavba qilaman hali tavbangiz qabul qilinsa ham ya'ni mana shu jihatni unutmaslik kerak ya'ni baribir jazo keladi keyingi fasl uch yuz ellik beshinchi fasl nafsni hisob kitob qilish nafs hisob qilinishidan avval ya'ni allohni oldiga borib nafs hisob qilinishidan avval inson o'zi dunyoda o'zini o'zi hisob qilib olishligi kerak men bir kun o'z nafsimda haqqoniy tafakkur qildim va o'sha nafsim hisob kitob qilinishidan avval o'zimni o'zim hisob kitob qildim nafsim o'lchanishidan avval ya'ni amallari o'zim o'lchadim nafsimni amallarini qarasam allohni katta robboniy bir marhamatini ko'rdim ya'ni qilayotgan amallarim ollohni berayotgan narsalarga yetmay ketar ekan demoqchida bir katta ollohni lutfi marhamati borligini hayotimda ko'rdim masalan bolaligimdan hozirgacha ollohni ketma ket kit, lutfini ko'ryapman men ya'ni tavfiqini muvaffaq qiladi qanday yaxshiliklarga qancha ayblarimni bekitayotganligini ko'ryapman jazolanish vojib bo'lgan o'rinlarda af etib yuborishligini ko'ryapman buni shukrini esa ko'rmayapman tilimda faqat tilimda ko'ryapman ya'ni haligi shukur aslida nima azob bilan noshukurlik qilingan bo'lsa shu azob bilan shukur qilish bilan bo'ladida lekin men qarasam deyaptilar qancha gunoh qilar ekanmanda a uni shukurini qilsam ham bor yo'g'i tilimda qilar ekanman deyapti masalan qo'l bilan gunoh qildizmi sukr nima bo'lishi kerak qol bilanshukur bo'lishi kerak endi bilan gunoh qildingizmi shukr ko'z bilan bo'lishi kerak til bilan gunoh qildingizmi shukri til bilan va hokazo lekin hozir rostdan ham odamzod hayotida shukur faqat til bilan bo'lib qoladi bu allohni yani, shunga qaramay odamga ne'matlar berib yotganligi lutfidan dalilda endi bu bo'lmasam agar shukur qilmasang olib qo'yaman degan qonunni ishlatsa bizni masalan qachonlarda ko'zlarimizni olib qo'yish kerak edi quloqlarimizni olib qo'yish kerak edi tillarimizni olib qo'yish kerak edi masalan chunki shukur qilmayapmizku o'sha a'zolarni shukurini ya'ni keyin xatolarimni tafakkur qildim agar u xatolarimni ba'zisi bilan jazolansam u qachonlarda tezda halok bo'lib ketgan bo'lar bo'larekanman agarda xatolarimning ba'zisi odamlarga ochilinsa men sharmanda bo'lib uyalardim deyapti endi bu gaplarni eshitarkan biror e'tiqod qiluvchi e'tiqod qilmasin e katta kaboirlar qilgan ekanda deb masalan bir eshitsngiz odam hayoliga bir nima qilgan ekan deysizda rostdan ham zino qilganmiai nima qilgan unchalik katta qo'rqadi deysiz aytyaptiki yo'q men unaqang kaboir qilmaganman deyapti hatto menda tosiqlarda bor gumonni gumon qilmasin kelib olib kimdir yana aroq ichgan bir odam o'ldirganmi nima bu deb balki bu mendek odamlar haqida qabihiy gunoh deyapti haligi tafsir darsda aytdikku hasanatul abror muqorrabin deb siz masalan hasanat deb o'ylagan ishlaringiz bunaqangi katta odamlarda u yomonlik bo'lib ko'rinadi ko'ziga u yomonlik bo'lib ko'rinadi oddiy bitta misol masalan hajga borib olib o'zni reklama qilayotgan odam yaxshilik qilyapman deb o'ylaydi to'g'rimi olloh tanigan odamga u katta gunoh qilyapti u rasm tushib selfi qilib hammaga rasmini tarqatib mana shunaqa qilayotgan odam misolda endi bu ya'ni har qanaqa shunaqangi ishlar yoki oddiy bitta misol masalan bitta odamga yaxshilik qilasiz sadaqa berasizda keyin borib olib o'shanga o'zizda haqlik deb o'ylab olasiz borib uni muttaham qilib olasiz masalan keyin o'zizcha endi yaxshilik qilgansiz xursandsiz uni oldiga borib muttatam qilib olib xohlasangiz buyuryapsiz xohlasangiz o'tirdingiz xohlasangiz turdiysiz lekin aslida esa siz amalinigizni haada qilyapsiz hozir qilgan yaxshiligingizni buni hozir ha, bunday muqarrobbinlar ko'rsa sayyoat deb biladi siz qilgan bunaqangi hasonotiznihozir mana shunaqangi ishlarni nazarda tutyaptilar ya'ni bu ishlar menga tavillar bilan voqe bo'ladi bo'lmag'ur tavillar bilan yani masalan gohida odamda shunday vaziyatgaga tushadiki nafs odamni haligi qo'yarda qo'ymay bir ishlarni tavil bilan qilishga majburlaydi tavil bilan degani ya'ni ha borku dalil yo'li mana bu tomondan masalan qilsak iloji borku deb masalan gohida pul masalasida yoki mana haligi mol dunyolarni zolimlardan olishda ana shunaqangi narsalarda nafs insonni tavilgun undaydida men shundan keyin duo qilsam aytardim ollohim senga hamd bo'lsinki seni satring sababidan menga meni kechir ya'ni olloh u kishini satr qilib turganini olloh kishini kechirishligiga vasiya qilyaptilar meni shuncha satr qilib turganingga yarasha endi yana nima qilgin mag'firat ham qilgin endi o'zing satr qilib turibsan shuncha gunohimni derdim so'ngra endi o'shancha ne'matga shukurni nafsimdan talab qildim qani edi ho'p shukur mayli shuncha gunhni qilibsan xatoni qilibsan qarasam shukrni ham yetarli darajadaligini topmadim so'ngra qarasam men taqdirdan istaklarimni to'liq talab qilaman lekin nafsimdan bo'lsa o'sha taqdirni yomonliklariga sabr qilishni to'liq talab qilmayman ya'ni haligi insonga qo'yib bersangiz uni ber buni ber deyaveradiyu hop berganga yarasha shukur <laughs> qilishlikda nafsdan talab qilinsa keyin qilmaydi yoki xuddi shunga o'xshab qadardan kelgan musibatlarga sabrni nafsdan talab qilinsa nafs sabr qila olmaydi na ne'matga shukur <laughs> qila oladi deyapti mana naki u yomonlikka sabr qila oladi shundan keyin ne'mat beruvchini shukrida nuqsonga yo'l <laughs> qo'yganligimga qichqira boshladim va men amalni ro'yobga chiqarmay ilmni keltirayotganligim bilan lazzatlanayotganligimga qichqirardim ya'ni masalan ilm olishda odam xursand bo'laveradiyu ilm olyapman ilm olyapman deb lekin qarasa amal yo'q ana shunga keyin men haligi yig'lay boshladim deyapti men katta katta zotlarni maqomini umid qilardim ya'ni haligi ulamolar katta katta zohidlar martabasini qarasam umr o'tib ketibdi maqsad hosil bo'lmabdi ya'ni ulardak darajaga yetolmaman masalan abu vafo ibn aqil biz ko'p aytdikku o'sha kishidan ta'sirlanganlar xosatan himmatni kuchliligida bu abu vafo ibn aqil haligi sakkiz yuz mujallat kitob yozgan odam funun kitobini yozgan sakkiz yuz mujallat kitob ibn jazi o'sha kishidan ta'sirlanib aytdikku to'rt yuz besh yuz mujallat kitob yozgan u kishi ibn ja o'shanga yetisishga harakat qilganda aytyapti mana shunaqangi katta zotlarga yetishga harakat qildim masalan abu vafo ibn aqilga keyin qarasam o'sha zotlar ham men yig'lagan narsaga yig'lab yani, o'tgan ekan ular ham ya'ni taqsiriga nuqsoniga ularni ham yig'isi meni ajablantirdi endi mana shu yerda o'sha zotlarni gaplaridan ba'zi gaplarni yozaman men deydi ular o'zlariga o'zlari aytgan ekan shuni ham o'sha kitabul kit olib keltirib yozgan buni ibn buniyoki o'shanga o'xshagan boshqa o'sha ibn aqil abul vafoni kitoblaridan olib keltirganlar xullas o'sha ibn aqil abu vafo aytgan ekanlar ey ahmoq nafs rona deganda de nafsga xitob qilyapti ya'ni ey ahmoq nafs sen lafslaringni juda to'g'ri to'g'ri qilib gapirasan seni munozir deyilishligi uchun o'ziga o'zi gapiryapti buni ya'ni haligi uddaburon gapga usta deyishlari uchun uni jibon bo'lib gapirasan deyapti ha bu ishingning samarasi nima bor yo'g'i senga munozir deyilishi ya'ni zo'r gapirar gapirarkan deyiladi bo'ldida shu o'zingcha o'zingni ko'rsatib gapirsang xuddiki masalan kurashchiga haligi udda buron ekan deyilganiga o'xshab baquvvat ekan deyib qo'yiladiku kurashi s hammani otaveradigan odam oda bo'lsa masalan ha sen ham jiblajibon qilib o'zingni o'zing ko'rsatib gapirasan olgan mukofoting bor yo'g'i shu bo'ladi Yani, zo'r gapirar ekan deb qo'yadi odamlar bo'ldi sen natijada eng aziz narsani va oqil odamlardagi eng nafis narsani zoya qilganing qoladi uki umring odamlar bir og'iz shirin gapi yani, uchun zo'r zur ekan zo'r gapirar ekan degan gapi uchun endi odamlarni o'ylab shunday qilsa demoqchilarda aslida shirin chiroyli gapirish ayb emas rasululloh ham chiroyli gapirganlar lekin endi odamlarni o'ylab odamlar uni shunday zo'r gapirar ekan deyishini istab gapirsa odam nima qiladi quruq zoy qilgan qoladi ha odamlar h zo'r ekan deb qo'yadi bo'ldi nima o'zgaradi u bilan nima foyda beradi sizga dunyongizga foydami oxiratingizga foydami hech qanaga fayda emas u hattoki vafot etayotgan kishilarni ichida ertaga seni ham munozir degan isming tarqalar ya'ni zo'r munozaralik odam odama bu zo'r raddya chita degan masalan noming tarqalar ho'p lekin seni shunday deb zikr qiluvchilar ham zikr qilingan sen ham unutilib ketilasan qalblar o'sha qalblar o'lib ketgandan keyin ya'ni shu avlod o'tadi seni maqtaganlar keyin Ki, ita zikr qilmaysiz demoqchi rostdanda masalan odamni hayotligida ko'tar ko'tar qilinadi lekin agar ixlos yo'q bo'lgan bo'lsa o'sha ko'tar ko'tar qilgan qalblar o'lib ketishi bilan sizni ham nomiz o'lib ketadi -ki kimni nomi abadiy qoladi odamlar uchun emas alloh uchun qilgan odamni o'shani nomi abadiy qoladi bo'lmasam o'sha qalblar o'lib ketishligi bilan unaqangi ko'tar ko'tar qilingan odam ham o'lib ketadi zokr ham mazkur ham yo'qoladi degani shu o'zi hali bu ish o'liminggacha qolsa ya'ni odatda odamlar uchun ish qilgan odamni olloh o'limigacha ham maqtovlik qilib qoldirmaydida o'limigacha o'z shamandasini chiqarib tashlaydi uni odamlar uchun ish qilgan odamni odamlar uchun o'zini o'zi ko'rsatgan odamni yani, balki gohida ehtimol shunday sendanda bir udda biron yigit chiqadida ulg'ayib odamlar keyin uni ko'tar ko'tar qilib yotadi ya'ni sen qolib ketaverasan qarichol bo'lib va ism unga ketib qoladi qarasang ism unga ketib qoladi degani zo'r bundan zo'ri yo'q degan nom yani, kechagina chiqqan bitta yosh bir odamga ketib qoladi deyapti ya'ni o'liminggacha ham olloh odamlarni ichida seni mashhur qilib qoldirmaydi demoqchida agar ixlossiz bo'lsang xullas o'sha istibdol qonuniga ishora qilyaptilar bu yerda istibdol ya'ni shunday odamni olloh almashtirib tashlaydi rostdan men xizmat qilib yuribman deb o'ylagan joyingizda shunday shundayoqagizdan bitta odam yechib chiqadida qarasangiz og'izdag nonni olib ketib qoladi siz qilayotgan xizmat shunday unga o'tib ketib qolasiz sezmay qolasiz ye men o'tirdimku bu yerda deysiz ana shundan keyin odam munofiq bo'la boshlaydi hasad qiladi kuyadi yonadi mana abdulloh abdullohboy shunaqa bo'lgan dediku shuna madinada katta bo'laman deb o'tirgan joyida shundoq rasulullohga o'tib ketdi kattalik qarasangiz yonib kuyib qolib ketgan u iblis ham o'zi xuddi shunaqa bo'ldi aslida men katta bo'laman deb o'tirgan joyida kattalik odam alayhissalomga o'tib ketdi kechagina yaratilgan maxluqqa ana yani shunda iblis ham yonib kuyib qolib ketdi ya'ni shuning uchun ham ollohdan aql qilgan insonlar ya'ni ollohni hikmatini tushungan insonlar ular nima bilan shug'ullanadi ular go'rga kirganda ularni nomini tarqataydigan -e narsa bilan shug'ullanadi tirikligida nomini tarqatadigan narsa bilan emas ya'ni odamlarga haligi o'zini ko'rsatish bilan emas ertaga go'rga kirgandan keyin ularni nomini tarqatadigan narsa bilan shug'ullanadi uki ilmga amal qilish va o'z nafslariga xolis nazar solish haligi odamlar baho berganiga qarab emas aytdikku o'tgan darsda eng katta balo odam o'zini o'zi kimligini tanimasligi odamlar unga baho berishiga qarab turib o'zini katta bir odam deb o'ylab olishligi ya'ni shuning uchun ham ey nafs senga uf mu'jallat mujallat kitob yozding xilma xil ilmlarda buni ham o'shanaql aytyapti ibn vafobnal mujallad mujallad kitob yozding deganda o'sha haligi sakkiz yuz mujallat kitobiga ishora qilyapti mujallad mujallad kitob yozding a senga lekin biror fazilat qolmadi agar sen bilan bir munozara qilinsa nafsing kibrga ketadi ya'ni masalan odamda shunaqa hislat borku sizga kelib birov raddiya qilaversa tutab ketaverasiz mana shu odamni ichi hali tozalanmaganligidan dalil bo'lmasam sizga bittasi raddiya qilsa nimaga tutab ketaverasiz odamni ichi tozalanmagan ana yani, shuni aytyapti mana sen bilan kelib birov munozara qilinsa sen katta olaverasan o'zingni senga nasihat qilinsa o'zing kibrga ketasan bu ham odamni ichid tozalanmaganligini alomatida bitta to odam borib unga nasihat qilsa osmondan kelib birdaniga unga qaratib urushib ketishligi ya'ni agar bir dunyo senga kelib qolsa unga lochin uchgandek uchasan dunyoga qiziqasan deyaptida nafsiga aytyapti bu gaplarni va qarg'a o'laksaga qo'ngandek dunyoga qo'nasan endi o'limtikdan majbur odam olganicha olsang ham qaniydi u dunyodan yo'q sen aralashganda to'liq qilib olasan deyaptida yoki sen odamlar bilan aralashasanda shunday ayblarni olasan ko'tarasan o'zingga e, bu odamni ya'ni halok qiladigan ayblar bo'ladi va haq taolo unga nazar solib turganligidan sen hashamat qilmaysan ya'ni uyalmaysan agar bir maqsading kapparilib qolsa ya'ni olloh seni taqdirida senga haligi istaklaringni bermasa bezovtalanib allohga zarda qilib qolasan agar senga ne'matlar kelib qolsa ne'matlar bilan ovora bo'lib ne'mat beruvchini unutib qo'yasan hammasi bu nafsdagi kamchiliklar ya'ni allohga qasam senga sendan uf bo'lsin ey nafs deyapti bugun yer yuzida yani sen yer yuzidasan ertaga yerni tagidasan allohga qasamki jasadim sassiqligi tuproq tagiga kirganimdan keyin uch kundan keyin jasadim sassiqligi yengilroqdir men ashoblar o'rtasida yurganimdagi xulqim sassiqligidan ya'na aytmoqchilarki olloh satr qilib qo'yibdida xulqlarimizni agar xulqlarimizni hidi bo'lganda edi mana go'rga qo'yilganimizdan keyin uch kundan keyin jasadimiz qanaqa sasiydi o'shandan battar sasib ketgan bo'ladik odamlar ichida hozir ulamolar bunda o'xshagan boshqacha bir so'zi borda yana agar gunohni hidi bo'lganda deyishgan yer yuzida odamzod yashayolmay qolardi alhamdulillah gunohni hidi yo'q bitta gunoh qilsa odam masalan hidlanib qolaversa tasavvur qiling mumkinku to'g'rimi odamzot yeryda yasholmay qolardi qancha gunoh bo'lyapti chunki mana qarang shuning uchun ham aytyaptilarki bu, çünki, ki, bu a, meni xulqimni sassiqligi ashoblar ichida u go'rda qabr ichidagi jasadini sassiqligidanda og'ir demoqchi endi u katta o'sha ulamolarni fazilati o'zi haqida shunaqangi gapiryapmiqaran bu aytyapti bugungi kunda qalbim tozalarga qarasangiz men nima gunoh qilibman deydi shuncha ishni qilganman ulamolar nima gunoh qilgan endi mana o'zi nafsi haqida shunaqa deyapti man allohga qasamki ollohni karimliligi halimligi mendan meni ajablantirdi lol qoldirdi ya'ni shuncha gunoh qilsa ham odamni olloh masalan to'sib o'tiribdi qarasangiz masalan qanday qilib to'syapti olloh bizni ya'ni men bo'lsa uni hurmatini poymon qilib yotibman masalan oddiy bir banda o'zini odamlarni ichida holatini qarasa bitta odam sizni shamanda qilsa siz uni ham shamanda qilgisiz kelib turadida lekin olloh alhamdulillah shunaqa emas qancha allohni hurmatini poymol qiladi odam lekin olloh birdaniga o'sha odamni hurmatini poymol qilib tashlab hamma iida shamandasini chiqarib tashlayvermaydi va qancha men ollohdan tarqalaman olloh bo'lsa o'ziga qarab meni jamlaveradi ya'ni buni ham hayotda ko'rasiz ollohdan uzoqlashgan sariiz olloh sizga musibatlar muammolar jo'natib o'ziga yaqinlashtiraveradi sizni agar insonga qo'yib bersa e bor deb uzoqlashtiraveradi unaqa odamni o'zidan to'g'rimi shunaqa odamlar borku masalan siz bir marta gaplashmay qo'ysangiz umr bos bilan gaplashmay ketadi alhamdulillah olloh shunaqa emas balki siz bir ikki marta allohdan uzoqlashsangiz alloh taolo sizga shunday taqdirlarni jo'natadiki sizga yani sizni o'ziga shunday yaqinlashtirib oladi o'sha muammolar bilan ya'ni ertaga men o'lsam ha katta solih odam ilm dengizi o'ldi deyiladi agar odamlar meni haqiqiy taniganda edi xuddiki men o'zimni o'zim taniganimdek meni ko'may qo'yardi deyapti ndi qarang bu gapni qarang man nima guno qilgan ko'may qo'yadi deysiz bugungi kunda qanaqangi haligi zinokorlarni ham ko'milyaptiku aroq ichib o'lib qolgan sasib o'lib qolganlarni ham ko'milyapti lekin endi bu ulamolarni o'sha xavfi qattiqligidan shu darajada allohga xavfi qattiq bo'lardi allohga qasamki men o'z nafsimga nido qilaman dushmanlarni aybini ochuvchi nido qilganidek nido qilaman mana qarang mana bu ham juda kerakli gap masalan dushmanini shahmanda qilishga uni aybini ochib tashlashga qanaqangi qiziqasiz aytyaptiki men o'zimni nafsimni ochib tashlashga ana shunaqangi qiziqaman deyapti o'zimni nafsimni ayblarini ochib tashlashlikka men bolasini yo'qotgan ayollar qichqirgandek qichqiraman nafsimga deyapti chunki menga shu yozilingan E, mana yani, yani, uzum bu berk musibatlarni maktubi emas maktub maktub emas maktuma ekan ya'ni mana shu nafsimdagi berkiyotgan musibatlarni menga bilib boshqa yig'lovchi yo'q o'zim bilaman deyaptida o'zimni shuning uchun ham o'zim yig'layman o'zimga o'zim boshqa hech kim bilmaydi uni bu xislatlar chunki berk uni xabardor zot to'sib qo'yibdi va bilgan zot o'zi uni berkitib qo'yibdi endi olloh biladi o'zlari biladilar nimani nazarda tutyaptilar o'zi odatda unaqangi biz gunoh deb bilgan narsalar ham bo'lmaydi ularda o'zi faqat shu yuqorida aytilgandek hasanatul abror sayatul muqarrabin degan bobdan bo'ladi u bu gaplar hammasi o'sha ibn naqni gaplari bo'ldi buni naql qilib keltirdilar ya'ni va ollohga qasamki men nafsimga biror bir hislat topmayapman vasila qilish uchun ya'ni nimamdir vasila qilay deysizku gohida vasila qilishga bir xislatimni topyapman deyapti illo mana shu hislat topyapmanki mag'firli kaza bikaza deydigan narsani topmayapman deyaptilar ya'ni ollohim meni falon narsam uchun palon narsamni kechir deydigan narsa ham yo'q ekan vasilaga narsam ham yo'q allohga qasamki men nimaga qarasam unda olloh subhana taoloni yaxshiligini ko'ryapman menga kifoya qilayotganligini ko'ryapman allohni himoyasini ko'ryapman meni dushmanlardan qanday himoya qilib qo'yganligini qandayki hojat kelsa shundoq ollohga qo'limni cho'zsam olloh bitirib beryapti bu men bilan ollohni fe'li u rob holbuki mendan behojat bu meni oddiy bir fe'lim men bir faqir unga muhtoj bandaman menga ertaga ollohni oldiga borganda men bilmabman unutibman deyishga ham uzr yo'q ollohga qasamki olloh meni sog'lom qilib yaratdi qalbimni zukkolik bilan nurlantirdi ya'ni g'ofil qalb sohibi qilib qo'ymadi bu gaplar gaplar endi yani. hattoki g'oyib olamidagi narsalar berk narsalar ham meni fahmimga ochiladigan qilib qo'ydi ya'ni bu ham katta bir ollohni ne'matida haligi hozir aksar odamlarga qarasangiz voqelikni tushunmayotadi ha olloh bir odamga endi g'oyib olamini tushunadigan qilib qo'yishi u katta bir ne'mat u chunki aytyapmiz odamlar hozir voqelikni va manaytyapmiz oddiy qo'lingda ishlayotgan telefon qanaqa ishlayapti desaiz tushunmaydi shuncha odam qo'ldagi narsani lekin endi haligi tashqi olamlarni oxiratni tushunadigan qilib qo'yishligi olloh insonga ya'ni katta bir ne'mat bu endi ana shu umrga qarasangiz allohni roziligiga to'g'ri kelmaydigan narsalarni qilish bilan o'tib ketyapti va ziyrak zotlar maqomiga erishishdan mahrumlik bilan o'tib ketyapti allohni yonida qancha e'tiborsizlik bilan hasrat chekib o'tib ketyapti va dushmanlar bizni ustimizdan kulyapti ya'ni iblis va qancha odam bizga yaxshi gumon qilib e, umidi puchga chiqyapti chunki ertaga a'zolarimiz o'zimizga qarshi guvohlik beradi ya'ni qancha odamlar bizga yaxshi gumon qilib yuribdiyu ertaga shu a'zolarimiz o'zimizda bio qo'ying a'zolarimiz bizga qarshi guvohlik berganda qancha odamlarni umidi puchga chiqadi rostdan ham h va hujjat qoyim qilinganda qanday inson xor bo'ladi shayton meni ustimdan kuladi men bo'lsa buni tushunganman yana dunyoda ya'ni shu yani, narsalarni bilganman deyapti allohdan shuning uchun ham so'raymiz mana shunaqangi iflosliklardan xolis bir tavba bersin va qolgan loyqaliklardan tozalanadigan sodiq bir uyg'onish bersin men sening eshiging oldiga ellik yoshdan keyin keldim demak bu gaplarni ellik yoshdan keyin yozganlar man ellik yoshdan keyin va men chirigan bir matoman ya'ni u o'zi umrimni o'taydiganim o'ti bo'ldi demoqchi va ilm meni qo'limdan karam ma'danlarga qarab tutishlikdan boshqasiga unamayapti ya'ni ilm meni faqat yaxshilikka olib ketyapti menga biror bir, bir vasilam yo'q illo afsus chekib nadomat qilishligim bor ollohga qasamki men ollohga osiy bo'lgan bo'lsam ne'matini miqdorini bilmagandan osiy bo'lmadim va ollohni fazli karamini unutgandan osiy bo'lmadim faqat shu nafsga aldanib osiy bo'ldim demoqchilar ne'mat berganini unutgandan emas yoki u e, iqobi qattiqligini unutgandan emas shuning uchun ham o'tgan fillarimni olloh kechirishligini so'rayman deb yani mana bu mavzuni yakunlabdilar xullas maqsadlari bundan demak inson ozini, e, e, o'zini nafsini hisob kitob qilishi yuqorida aytilgandek dushmanini aybini kovlashdanda kuchli bo'lish kerak dushmanini aybini kovlashdanda o'zini nafsini tekisishligi qattiqroq bo'lishligi kerak shu yerda to'xtaymiz keyingi fasl uch yuz ellik uchinchi fasl ekan yaqinlar dushmanligi og'ir ya'ni insonni yaqini unga dushmanlik qilishligi begona unga dushmanlik qilishligidan og'ir degan mavzu keyingi darsda shu yerdan davom ettiramiz allohu alam